O'zbekistonda 2030-yilga borib aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromad 4000 dollardan oshirilishi rejalashtirilmoqda. O'zbekistonda kelgusi 5 yilda aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulotning 1.6 barobar oshirish vazifasi turibdi. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi qurultoyida ma'lum qildi. Shu tariqa 2030-yilga borib aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromadni 4000 dollardan oshirib, daromadi o'rtacha yuqori bo'lgan davlatlar qatoriga kirish puxta zamin yaratgan bo'lamiz. Albatta, bu oson vazifa emas. Bunga erishish uchun avvalo iqtisodiyotda ilm va innovatsiyalarga asoslangan rivojlanish hisobidan yangi texnologiyalar va qo'shiladigan qiymat zanjirlarini ko'paytirish orqali mehnat samaradorligiga tub o'zgarishlar qilishimiz shart. Shu maqsadda birinchi kelgusi 5 yilda sanoat mahsulotlari hajmi 1.4 barobar. Mehnat unumdorligi kamida 2 barobar oshiriladi. Bu avvalo driver sohalarida xomashyodan tayyor mahsulotgacha degan tamoyil asosida sanoat klasteri tizimini rivojlantirish orqali yo'lga qo'yamiz. Misol uchun mis sanoati klasterini tashkil etish bilan kelgusi 5 yilda mis va boshqa mahsulotlar ishlab chiqarish hajmi 2 martaga ko'payadi hamda 8 milliard dollarlik mahsulot ishlab chiqarishga asos yaratiladi. Navoiy, Olmaliq va Bekobod metallurgiya korxonalarida qator yirik loyihalarni amalga oshirish hisobiga qo'shimcha 10 milliard dollarlik mahsulotlar ishlab chiqarishni ta'minlanadi. Shuningdek, tabiiy gazni qayta ishlash darajasini 8%dan 20%ga oshirish orqali kimyo sanoatida 2 milliard dollarlik mahsulotni ishlab chiqaramiz. Yaqinda Navoiy zot korxonasi negizida Markaziy Osiyoda birinchi yirik kimyo texnologik klasteri tashkil etilganidan xabaringiz bor. Kelgusi yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro, Qashqadaryo, Farg'ona va Toshkent viloyatlarida yana 5 ta kimyoviy texnologik klasterni tashkil etiladi va ularda umumiy qiymati qariyb 7 milliard dollarlik 40dan ziyod istiqbolli loyihalar amalga oshiriladi. Ushbu loyihalar uchun yosh, zamonaviy bilimlarga ega kadrlar va olimlarni tayyorlash maqsadida Toshkentdagi Ulug'bek shaharchasida kimyo sohasida ilmiy va ta'lim klasteri tashkil etildi. Sanoatni resurs baza bilan ta'minlash uchun geologik qidiruv ishlari hajmi keskin oshiriladi. Sohaga xususiy investorlar va ilg'or xorijiy kompaniyalar keng jalb qilinadi. Bundan yerosti boyliklaridan foydalanish uchun soliq stavkalar normda qazilmalar bo'yicha 2 martaga, tabiiy gaz bo'yicha 3 martaga, neft bo'yicha 2 martaga kamaytiriladi. Shuningdek, ushbu soliq mis va oltin bo'yicha 7%ga pasaytiriladi. Ilm fani rivojlanishi orqali sanoat tarmoqlariga eng zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish dasturi ishlab chiqiladi va amalga oshiriladi, dedi davlat rahbari.